Ha, shuncha gapdan keyin kiyinib qaytib ketyapsiz? Ishim chiqib qoldi. Unda san ketsang, man ham ketaman onamniki. Uyingni yelkam chuquri ko'rsin. Ya qora jentrada Maftun edi hali 4-etajda turgan. O'sha kelgan kecha. Yo'q, e? Ya, Sardor, bir minutga qarab ol. Hormanglar, yaxshimisizlar? Ha, rahmat. Kecha domni boshlang, ko'tardilar. Uyda ish qilib butun idish qoldimi? Hozir kelib tursam ham baqir-chaqir bo'lyapti ertalabda. Nima bo'ldi o'zi? Endi har bir xonadonda ozgina tushunmovchilik bo'lib turadi, o'rtoq. E o'zi san lattasan. Xotinni boshingga chiqarib olgansan-da. Agar san uylansang, mana unga o'xshab rulni xotiningga berib qo'yma, ha? Bo'lsa bo'laman, xotin qilib bo'lmayman aka. Xotin qilib. O'zi xotining qanaqa qanday gapirchi? Sizlar nazdinglarda xotin qilib bo'ladigan bo'lsa, men xotin qilib bo'la qolay. Men ishga shoshayotgandim. Yaxshi o'tiringlar. Xotin qilib. Bunaqalar xotinni chizgan chizig'idan chiqolmaydi. Loh. O'sha Maftunanchi nomeri yo'qmi senda? Bor. Bormi? Ber. Xotinim jonimga tegdi. Telefonim titkilaveradi, titkilaveradi. Bu xotin zotiga tushunmayman. Parolni almashtirsam bilmayman. Qayerdandir topib titkilaydi. Qulog'ini tagiga bir ikki urib yubordim, arazlab onasiga ketib yuboribdi. Nima qilaylik shu xotinni? Qizi shunaqa o'zgarib ketganmi? Bo'lmasa man uylanmay qo'yaveraman. Hozirgi xotinlar shunaqa bo'lib ketdi. Tars javobni berib yubordi, boshqasiga uylan. Mana Shokir ham rost ajrashib yubordi. Sani ham xotining shunaqamidi gapir? Nima jim turibsan? O'tgan safar mahallada so'rasam ham indamading. Gapiraver endi. O'tgan safar mahallada so'raganingda oila sirini ko'chaga olib chiqmayman-u. Ajrashib ketdim, begona bu bo'ldi. Endi gapiraver endi. Endi tем более begona ayolni sirini qanaqa qilib aytaman? Sen iftorlikka deb chaqiruvding, odam go'shtini yeyishga deb chaqirmavding. Bunaqada men ketdim. Sardor, O'zicha achchiq qilib ketaveradi. Landovur, latta. Gapirolmashini qaranglar, gapirsin. Tilini qisib qo'yganda buni. O'zicha odam go'shtini. Aqlli. Tuzukroq gap gapirarmikin deb og'ziga qarab o'tirsa, mensimasdan chiqib ketdi bizani. Qo'shmaylik, shuni qo'y. O'tgan safar gap aka, ajrashgan bo'lsam xotindan o'lguday qo'rqadi. Qarang, gapirolmay o'tiribdi.